Yotganim uchun har bir qari yerini muqaddas deb bilaman va doim asrayman farovon xalqim uchun faxrlanaman ajdodlarim buyuk ularni butun olamdan olgan abadiy tarixda qolgan ularga munosib avlod bo'lishga intilmoqda barkamol avlod hammamizning maqsadimiz aniq kelajak biz yoshlarning qo'lida hali ko'p buyuk ishlar kutmoqdadir oldinda har sohada yutuqlar ketma-ket g'alabalar hali bayrog'imiz ko'klarda ko'p bora hilpirab maqsadlarni amalga oshiramiz albat faqatgina yomon ko'zlardan asrasiroban barobon bo'lsa xalqim to'yim tilagim shu ko'z qora chiqimda asrayman vatanim ko'z nurim meni millatim qanchadan qancha ma'no shu so'zdan deb qancha insonlar bo'lganlari dor shu kunga yetgungacha qancha to'siqlar bo'lgan tinchlik uchun bobolarimiz qancha kurashgan lekin afsus ko'rolmaganlar ham bor tinchlikni farovonliklar naqimiz ham jihat do'stlikni biz bormiz ular hech qachon maqsadga yetolmas farovonligimizni hech qachon hech kim buzolmas doim mag'rurman chunki o'zbek farzandiman vatanim ravnaqi uchun doimo intilaman faxr tuyg'usi qalbimda yashab borar mangu niyatlarimiz sof barchasi samimiy ezgu temur bobomdan qolgan o'gitlar bizga meros vatanimga qancha xizmat qilsam ham uncha oz so'zlarimga e'tibor bering barcha do'stlarim bularning hammasi chin dildandir aytgan so'zlarim